Hop, hammaga salom bolalar. Sizlar bilan men o'sha Note0. Bugungi videomizda sizlar bilan birgalikda DLS 25 o'ynaymiz. My Supermarket Simulator o'ynaymiz. Men bu Real Gangster bir bilan o'ynaymiz. Qarachi bolalar, DLS'ni oxirida o'ynaymiz, qiziq bo'lishi uchun. Hop, yaxshilab joylashib olgan bo'lsanglar, yoningizga yeb ichishga narsalar olgan bo'lsanglar, biza boshladik. Menimcha do'stimni ko'rib qoldinglar. Ya'ni ChatGPT'ni. Mayli cho'zmasdan birinchi bo'lib My Supermarket Simulatorga kiramiz. Hop. Soat 4:33 minut o'tibdi. Bu videoni birinchi qismi ham bor edi. Men bu videoni joylaganimga, birinchi qismini joylaganimga ancha bo'lgandi. Bu paytgacha o'zim ham o'ynadim. Ozgina o'ynadim. Hop, mana. Men dastavka qilib qo'ygandim biror narsalardan. To'g'ri ketyaptilar. Shunaqa gaplar. Magazinni ochamiz. Bu o'yin yaxshi ekan, menga yoqdi. Hop, mana klientlarimiz kelyapti. Nima yo'q ekan, opa? Mana opa bir bola so'rayapti, mana. Bitta olma oldingizmi? Mayli aka. Hop. Ikkinchi bola. Iltimos like bosib obuna bo'lib qo'ysanglar, kanal rivoji uchun nima deydi, o'zlari hissalarini qo'shgan bo'lardinglar. Mana opa hali ham siqilib turibdi. O'yin yaxshi, menga yoqadi. Bu o'yinda biroz nima deydi, gangster o'yinda ozgina yalang'och qizlar bor. YouTube o'ylaymanki ban bermaydi. Lekin ozgina bo'lsa ham kiyimi bor ular ham. Unchalik yalang'och emas. Agar bolalar 50 ta obunachidan keyin biz stream qilamiz. Iltimos like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Mayli like bosib obuna bo'lmasanglar ham kommentariyada o'zingizlar fikringizni yozib qoldirsanglar, menga shu ham yetadi. Menga like obuna kerak, to'g'ri, lekin sizlar kommentda negativ qilmasanglar bo'ldi. Menga ham umuman farqi yo'q. Kim negativ qilsa so'kib tashlayman. O'zingizlardan so'rasam, nima gap, tinchmi? Ishlab bo'lyaptimi? Maktab tugatib oldik mana. Mazza. Men 5-sinfga o'tdim. Ma'lumot uchun. Hop. Mana itlar musor bo'lib ketibdi, mayli. Keyin tozalab qo'yaman. Mana bu nima desanglar, shu ozgina paytida. Ana beradi bu yoqqa. Nima deydi? Ishlaganimga. Ba'zilar bermaydi. Sharaf puli bo'lganlar beradi. Yo'qlari bermaydi. Bu o'yin yaxshi, maslahat beraman tortishni. Hop.
Vay, $1 ko'payib ketdi. Mayli, hech qisi yo'q. Yashab ketamiz. Ya uzr bola. Meni chaqirib qolishdi. Pepsi ichib oldim. O'rtalarni chaqirishdi. Futbolga bormaysanmi deb. Hozir men video olyapman dedim. Streamga keyinroq. Stream. Nima deyapman? Keyinroq chiqaman dedim. Mana cho'milyapsizlarmi sizlar? Mahallalardagi ariqdami? Men masalan boya shlankada cho'milib oldim. Mazza lekin. Sizlar nechinchi sinflar? Shuni aytinglar. Komment yozib qoldiringlar. Aytgancha sizlarga Real Madridmi yoki Barselona? Shuni yozib qoldiringlar. Men bilmayotganim, ba'zigi videolar kommentida Real va Barsada kim yutdi desa, ba'zigilar o'yin bo'lmadi deyapti, ba'zigilar 3-2 ga Real yutdi, 5-2 ga Real yutdi deyapti. Shunga tushunmayapman-da bo'lsa. Kim yutdi yo o'yin rostdan bo'lmadi. Lekin ko'p odam o'yin bo'lmadi deyapti-da. Iltimos shuni yozib qoldiringlar, men qiziqyapman-da. Men uxlab qolibman. 11 larda uxlab qoldim. Ko'zim yoshlanib ketdi, uxlamaganimdan. Ne ancha payt video chiqmadi desanglar, chunki men Namanganda bo'ldim. To'g'risini aytsam, yo'lda orqam og'rib ketdi. 5 soatli, 6 soatli yo'l. Uzoq 6 soatli yo'l. Men qachon ketgandim? 31-da ketgandim. Tez keldim-da. Anchadan beri video chiqmayapti demayapman. Ancha bo'lmadi, lekin video chiqmaganiga. Necha kun bo'ldi? Shuni ham komment yozib qoldiringlar. Hozir qaranglar, Fox. Men bitta sakrab basketbol maydonchasida paydo bo'lib qolaman. Hoppa, ana. Ko'rdinglarmi Fox bolalar? Bu Fox deyiladi. Videoni kesganim bilinib qoldi. Mayli. Yo. Issiqda mazza qilib marjon yeyapsizlarmi? O'zim shaxsan cho'milmoqchi edim. Ruxsat berishmadi. Bugungi video necha minutli bo'ladi desanglar bilmadim. Unda 15 minutli qilamiz. Hozir video nechida bunda hech nima yo'q deyotgancha. Video nechida chiqqanini ham kommentariyada yozib qoldiringlar. Shitirlagan ovoz kelayotgan bo'lsa uzr. Har videoimda shu to'g'rilashga harakat qilaman, bo'lmaydi-da bolalar, to'g'rilamayapti. Tushunmayapman. Shuni iltimos kommentariyada yozib qoldiringlar. Qanaqa to'g'rilaydi, shuni bilmayapman. Buni qo'yib qo'yamiz. Yangi mahsulotlardan.
Nima shu bitta polkani tugatib, keyin bu polkaga o'tsachi? Har xil polkalardan oladi. Olma zakaz qilganman. Menga sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Men bu yerga nega yashik taxlab qo'ydi desanglar, bilmayman. O'zim ham bilmayman, taxlab qo'ydim-da. Stop, men buni olamiz-da. Bunga qo'yib $1 bo'ldi. Harnada $2. Magazin ochamiz. Rovno 15 minut bo'ladi qilmoqchiman. Vaqtimiz chegaralangan deyapman, vaqtim cheklanmagan. Shunchaki hozir trenirovkaga borishim kerak. Men futbol tugaragiga boraman. Yana bir fakt. Aytdim yo'qmi bilmadim-u. Sizlarning ikkinchisiga o'tganinglar aytib ketinglar bo'ldi. Sizlar zerik qilmasligingiz uchun ozgina kesdim videoni. Tak, $38. Meni bitta qiz bola obunachi emas, unga like bosganman, u ham menga like bosadi. Menimcha hozir shu yerda bo'lsa, shu yerda mana yozib qo'ying. 249 PUBG mi deydi? Adashmasam shunaqa edi, 249 PUBG. Sizlarga rahmat. Meni qo'llab-quvvatlaydi. Hozir bittagina shu obunachim bor. Obunachi ham bo'lmaydi. Qaytaradi obunamni. Rahmat. Aytgancha bolalar, menga kommentda qanaqa stream qilishni o'rgatsanglar, men stream qilaman. Hop. Tishlarim ketyapti. Menimcha bu o'yinni yaxshigina o'ynadik. Endi narigi o'yinga o'tamiz. Hop. Endi bu o'yinga o'tamiz. Mana bu. Davay. Qo'shiqchani eshitdinglar? Zo'r qo'shiqmi? Men bu o'yinni nimaga tortganman? Prosta bitta klub bor. O'shga hozir olib boraman sizlarni. Bitta yalang'och qizlar bor. Bu yerda 10+, 10 yoshdan kattalar ko'rsin. Bu yoqqa kirib nima qilaman? Odam o'ldiraman. Hech nima qilmayman. Har doim odam o'ldiraman, bolalar. Putin ursin, non ursin. Har doim kirib odam o'ldiraman. Masalan, bunaqa Arnold Schwarzeneggerlari. Chunki bu yerda odam o'ldirishimdan sabab militsiya kelmaydi. Politsiyskiy kelmaydi. Yo'qole. Bo'ldi, uka, yalimma. Kechirdim. Qodir Ali. Uka, yiqilma. Kim yiqilsa ham sharmanda qilma, uka. Qale. Mana opani ko'rmanglar bolalar. Klipamiz. Har doim chetga kirib opani o'ldiraman, ey. O'lib keting, ey. Mana bu qo'riqchi har doim meni asabim buzadi. Tur. Erkakmisan, tur. Turolmaysan. Qani aylantirib ko'ramiz. Shu reklamanga ham. Video 15 minutdan cho'zilar ancha. Hali dilisi turibdi.
Menimcha bu bitta videoda 3 ta o'yin. Yaxshi. Oy. Qo'l nima qilib turibsan, ha? Shunday pul olay. O'ldirib qo'ydimmi opani? So'yib tashlayman, uka. Никому не да. Короче, o'lgunimcha o'ynaymiz buni. Mana shu brat bilan pichoqlashaman, faqat turgandan keyin so'yishasan. Ye. Borut. Shunaqa baglar bor ozgina o'yinda. Ну, yaxshi. Endi bu turmaydimi? Ay, uzra bola. So'kumorda. Padaringga seni. La'natchilar bo'lsin, la'natchilar. Chalar la'nat bo'lsin. Mana bundan qaysidir olib ko'ramizmi? Qizig'ini. Yo'q, bu non. Mana buni qaranglar, non. Oh, 101 ming ekan. Davay shuni olaylik. Boshdan kirib chiqaveraman bolalar. Mana bolalar kiryapman. Aytgancha meni yuzimni menimcha ko'p odam ko'rgan, ko'p odam emas. Videolarimni ko'radiganlar ko'rgan. Futbol challenge joylaganman. Agar yuzimni ko'rmoqchi bo'lsanglar, futbol challenge ga kirsanglar, eng ko'p 5 gacha penalti tepishganmiz bitta o'rtog'im bilan. Shuni ko'rsanglar bo'ladi, bolalar. Mana buni olaylik-da. Kimni so'yamiz, ha? Mana uni so'yayman. Oy. Kuchli ekan-ku. So'yishasan, birga bir faqat. Erkaklar o'rtoqlarini chaqirib kelma menga, hop. Opasiz вообще jonga tegizib bor-ku, ishi tashlamaysizmi? Opalarga tegmaymiz, mayli. Uni o'ldirish kerak-da. Menimcha qiz bolalar kommentda yozsa kerak. Abdulloh kelingni ham qo'shib chiqaman. Voy chala. Voy bilat. Bo'yindan chiqamiz. Endi mana nihoyat dalaslaymiz. Bola hozir shunday Wi-Fi gulam olay. Hop, bola texnik sabablarga ko'ra Dallas admin bo'ldi. Keyingi videoga qoldiriladi. Chunki sizlar agar kommentda Dallas o'ynang desanglar, Dallas'ni o'ynaymiz. Bu video 20 minutlik bo'lgan bo'lsa, rovna 20 minut qilmoqchiman. 20 minutlik bo'lsa, keyingi Dallas'ni 2 ta o'yin 20 minutlik bo'lsa, 2 ta o'yin 20 minutlik bo'lsa, 20 minut bo'ladi.